Turkiyalik Messi haqida eshitganmisiz? Obuna bo'ling. Meni soydirlik kiritaman. Uning ismi Arda Güler. U 2005-yil Turkiya poytaxti Anqara shahrida tug'ilgan. Bo'yi 1.76 sm, vazni esa o'zgarib turadi. Uning laqabi Turkiyalik Messi. Güler futbolchilik faoliyatini 2014-yil mahalliy gençler birligi klubi akademiyasida boshlagan. 2019-yilda esa Fenerbahçe futbol akademiyasiga o'tgan va oradan 2 yil o'tib 2021-yilda klub bilan o'zining birinchi professional kontraktini imzolagan. İlk professional debyut uchrashuvini Yevropa Ligasi kvalifikatsiya o'yinlarida Hik jamoasiga qarshi o'tkazgan. Turkiya Super Ligasidagi birinchi assisti va o'yini esa o'sha uchrashuvdan 3 kun o'tib Antalyaspor'ga qarshi bo'lib o'tgan. Fenerbahçe uchun birinchi golini 2022-yil 13-mart kuni Allianzspor jamoasiga qarshi o'yinda kiritgan. Hozirda esa Real Madrid bilan 2029-yil iyuniga qadar shartnoma imzoladi. Siz nima deb o'ylaysiz? U Real Madrid asosiy tarkibidan joy oladimi yoki yo'qmi? Javobingizni izohlarda yozib qoldiring.